Ассаламу алейкум, қайырымдашылар, қандай абалыңдар? Ә, Мен Америкадан доктор Мәмәт деймін. Ә, Мен бүгін ә, мұшы Қытайдан тарқыған ә, ваба, яғни ә, COVID-19 кесілі және рой сағаламдық тоғрысында ә, қысқаша бір лекция сөзлеп өтмекші. Әміңлердің ә, диққат білен аңшыңларын үміт қылымын.

u tekshirishdan keyin natijasiga asoslangan vaqtida vobo tarqalgandin buyanqi insonlarning royi bismi burunqidin ishib ketgan ahvol oltmish oltida to'qqiz prersentga bo'lgan burunqi bilan o'xshash ahvol yigirma to'rtta sakkiz persent burunqidin tan bo'lan ahvol sakkizta ya'ni oltmishta

tu'algan bo'lsa lekin oltmish olti to'qqiz prosent odam e, mashu vabo tufaylidan e, burunqiga nisbatan jidiychilik ro bism s qilgan amdi u tekshirish natijasiga asoslangan vaqtida e, mshu vabo tarqalgandan buyonqi insonlarning tashvishlanish ahvolida 57, ellik yetti ellik yettida ikiprsent odamniki tashvishlanishi e, burunqidin eshib ketgan o'ttiz olti prorsent odamniki tashvishlanishi burunqi bilan asosan o'xshash bo'lgan ya'ni ko'p farqlanmagan faqat olti to'qqiz prosent odamni tashvishlanish ahvoli burunqidin tuman bo'lgan ya'ni man yuqorida a o'tgangidek balkim bu insonlar ishqi bomaganligi uchun ya'ni uyda o'tirganligi uchun ba'zi jiddiychilik kayfiyatlardan holi bo'lgan yoki bo'lmasa uydaklar bilan jam bo'lganlikdan ro'jatda biroz salqin bo'lgan bo'lishi mumkin biroq 57 da 2% odamga nisbatan shu vabo boshlangandan keyin ularningki tashvishlanishi burunqidan ishib ketgan yuqorida dab shu roi o'zgarishlarning e, konkret alomatlariga kelsak

oson jil bo'lish mu shundoq o'zgarishlar bo'lgan insonlar ellikda ikki prorsent bo'lgan ananden keyin qirq ikkida to'qqiz prosent inson o'ziniki buringiga nisbatan teximi qaymiqib ketganligini o'tirib qo'ygan bo'lsa o'ttiz sakkizda bir persent odam o'ziniki uxlayolmaydiganligini e, kashda ufla, uxlayman deb yotgan vaqtida uyqu uyqusi uy, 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 kammaydigan uh, yoki oson uyqua uh, uyquga uy, kirolmaydiganligini aytqan ochiqlinish va e, g'azablanish burunqidan kuchayib ketganlar o'ttiz ikkida uch bo'lgan kei o'zini gunokor his qilish yoki gunokorlik tuyg'usi e, burunqidan ishib ketganlar jigirma to'rtta 24 tortr bo'lgan ya'ni bundoqa aytgan vaqtida e, bu e, ko'pincha odamlarda o'xshama'an e, e, mashu roja o'xshaan kasal alomatlari e, burunqidan ko'z e, ko'rinarlik darajada e, ishib ketgan a e, bu takshirishda işte, yana e, ma shu

o'zniкi xizmaт өnіminin burundan tөvallab ketкaнligini bайqаған ya'ni мuндайша айтқан уаqtidа bu бце adamniкi adam b tufaylidan uydi xizmat qilishga мәжbur bо'lған shu sababdan bu xizmat ünimi burunqidin xililla tovallab ketgan albatta 42% ch adamiparqlanmaydi degan degan bo'lsa 25% besh irsa burunqidin yaxshi bo'lgan balkim ularga nisbatan xizmatga berib keladigan vaqt e, tejiganligi e, va yoki boshqa oilasi bilan jam bo'lganlik sabablardan ularda e, xizmat unumi 25% besh protsent yigirma beshda xizmat unumi yuqori bo'lgan bo'lsa lekin 32 da 5% odamniki xizmat unumi burunqidan to'g'an bo'lgan Amma də yuxarıdakı məşu özgürlüklərinin meydana gəlməsinin səbəbi nədir? Vaxtında bunu tövəndəkidə bir neçə tərəfə yığıncaqlaşdı. Birincisi yalğızlıq va ijtimoiy aloqaning uzilib qolishi nurg'un adamlar uyga solanganligi uchun boshqalar bilan yuz turana aloqa qilolmaganligi yoki bo'lmasa burun qatnashgan har xil faoliyatlarga qatnasholmaganligi musulmonlarniki meshitlarga borolmaganligi anadan keyin yig'in va yoki boshqa ultraash aoiatlarga qatnasholmaganligi tufaylidan dab qaralgan ikkinchisi ishsizlik va kalgusiga bo'lgan qorong'ulik ya'ni bu vaba tufaylidan nurgun odamlar ishsizlinib iş, qolgan bo'lsa yani bir qism odamlarga nisbatan kalgusi muqimsizli kalgusiga bo'lgan qorong'ulik ya'ni hech nimani bilmaslik bu odamlarniki roiy kayfiyatiga iyg'ir ta'sir yetkazgan Yani bir ahvalda shu babo sababidan paydo bo'lgan andisha va vayima kunda bizna xabarlarni ko'rayotganimizdek bugun manchilik odam yuqumlandi manchilik odam o'lab ketdi degandigidek bunday xabarlarni ko'ravaga vaqtidimi insonlarniki ro'y kayfiyatiga ig'ir ta'sir etkazdigan gap bular mana shu yuqorgi insonlarning psixiki ro'yi oldida o'zgarish bo'lishnini o'zgarish paydo qilishining asoslik sabablari deb qaralmoqda yuqorgi ahvollar men yuqorida tilga olgan davlatlarda ilib berilgan takshirishlarniki natijasiga asosan chiqarilgan yakun bo'lib endi o'zimizniki әхвалығы келсек ә, бізді ә, мүші бізнеңке рой психикалық сағламымызға ә, сәбәп болған амылла ялғыз еқінді чыққан бұл ваба боп қанмастын ваба байшылыншының бұрылла бізнеңке рөй ә, дүниярымызға ә, иғыр тәсір көрсеткен нұрғылыған амылла мәуіт болып

ығыр тәсір еткіз үшін қандақ қылып сақылыншымыз тоғырсы да аздырақ бір пайдыс боп қала деген мәқсетті бұл лексияны сөзіліп ұлтырып дімен. Әмді біз бұл ваба байшылыншының бұрын бізді Бәзі әфалла, рой сақыланмық жәтті, бәзі әфалла мәвжүтті болған болып, ya'ni yuqorida tilga ilingan vatandagi shu fojalik sabablar tufaylidan bizda bu babo boshlanishdan burunla ba'zi ahvollar ko'rilgan bo'lib hammamizning xabari bo'lgandigidak man ikki ming o'n sakkiz va o'n to'qqizinchi yillari tordam rosolomli to'g'risida ba'zi tekshirishlarni ilib borgan edim shu tekshirishnin natijasiga asoslangan vaqtida ayni vaqtida ya'ni bushubabo boshlanishdan burunla yigirma besh yigirma yetti prorsent odam tushkunishish ahvoli ko'rilgan yigirma ikki proent odamda umumsizlik ahvoli ko'rilgan o'ttiz olti prorsent odamda oson ochiqlanish oson jili bo'lish ahvoli ko'rilgan 34% to'rt prorsent odamda ugunish va xizmat unimi to'vanlab ketish avoli ko'rilgan o'ttiz olti prorsent odamda og'rig'inlik his qilish va hech ishqa qiziqmaslik e, e, hech ishga xo'sh yoqmaslik ahvoli ko'rilgan o'ttiz odamda yuqorqi ahvollarning hammasi ko'rilgan bu e, meninki shu 2018 ming o'n sakkiz va o'n to'qqizinchi yillari e, to'rni ilib qolgan e, natijasi ұндақта біз қанда қылышымыз керек. Әмі

qiyin ish lekin shundoqdimi biz cho'qim bu shuni shu taraflarga diqqat qilishga terishmasak bizniki oji sog'ligimizga iyg'ir ta'sir etishi ro'jia tugushab ketishimiz mumkin birinchisi mening tavsiyam birinchisi ishongan kishilar bilan telefonlashish dardlashish dardlashib turish yana

ko'rib turib sirdeshishimiz bu bizniki ro'jyatda sog'lom bo'lishga alohida ahamiyatli e, ikkinchisi e, vahimi va andishi paydo qiladigan uchurlarni xabarlarni oz e, e, ko'rish yoki unindan o'zinit totish uchinchisi e, tigiga yetolmaydigan suiqasd nazariyalarga ba kirib ketmaslik e, ishonchli deb qaragan bir nechta uchur manbasiga egishib va ular orqali vaziyatdan xabardor bo'lib turish biz

bizniki ro'yi sog'lomligimizga oy bo'lib qolmasdan nurg'un yomon oqibatlarni keltirib chiqishi mumkin to'rtinchisi umid bor bo'lish har ishdnin bir hayri borligiga ishonish ya'ni ba'zi ishlarni ko'rgan vaqtida yolg'iz uni nochor tarafini ko'rmay yaxshi tarafini ko'rish bu insonni insonga umid bag'ishlaydigan bir ahvol e, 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 бәшіншісі Вабаның түгішіге сақлап тұрмаслық

oltinchisi bir ishlar bilan mashg'ul bo'lib o'zimizni oldirash tutish ya'ni kundulik mashg'ulotlarni pilalliq va ritmliq ilib berishga kafolat qilish birdam uh, uzun uxlab birdam uxlamay undaq uh, qilish anan keyin turmushniki uh, mashu uxlash uh, orim ish qilish deganlar ritmsiz bo'lish uh, bizniki ro'y kayfiyatimizga ta'sir qildigan omillarnin birisi shunga uh, agarda uh, bizshuro saqlam bo'laylik desak o'zimizni uh, biroz uh, ishlar bilan o'zimiz qiziqqan o'zimiz yaxshi ko'rgan ishlar bilan mashg'ul qilib turishimiz kerak uh, agar biz balki uh, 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 uh,

vaqtida uxlash uxlash bilan xizmatni birlashtirish anadan keyin badan chiniqtirishga ahamiyat berish boladmi ba mana shu agar sirtlarga chiqib faoliyat qilish imkoniyati bo'lib qolsa sirtqa chiqib minish yugurash yoki tog'larga chiqish degandagidek havoning issig'i agishib sirtqa chiqib faoliyat qilishlarnii qilish anan keyinma o'z yaxshi ko'radigan munli muiklarni anglashnin hammasi bizniki roiniki sog'lomligimizga oloyda foydaliq

qiyinchiliklar bo'lgan vaqtida munosabatlik o'rinlarga yoki shu mutaxassislarga telefon qilish orqali ular aniki tavsiya tavsiyasini qabul qiling anandan keyin man yuqorida deb o'tganigidek badan chiniq turing garchi biz manda ko'p to'plashadigan insonlar to'plashadigan o'rinlarga boramisaqmi lekin ular bilan normal aloqa qurish ya'ni telefonlashish yoki har xil veb shu tor orqali video orqali

eng yaxshisi unidin o'zini tortish yoki oz ko'rish yoki bo'lmasa ko'rmaslik yoki udin bir mazgil yiroq turish ai mashu o'ziniki nafaslnishnimni o'pkisini nafasiishhni mashq qilish shu yemaklikka sog'lom o'ziqlanishga sog'lom orim yeishgashularga diqqat qilish degandigidek shu tavsiyalar berilgan bu yerda Ə, ma, ə, so'l tarafdakisi ham shu vashington dic atrofdiki shu munosabatlik yordam qildigan o'rinlarniki tavsiyasi va uniki telefon aloqalashish uchurlari

Һәммәләрнең күңел куып алгыныкларыгызга күптән-күп рәхмәт. Көрүшкәчә аман булыңдар, киләхтәм көрәшәле, Аллаһга